Yo, hammaga salom bo'ldi, obunachilar, sizlar bilan Storim. Bugungi videomizda To'xta, gapirishni to'xtat, man gapiraman. Hammaga salom, Aptiteksda va burun kattalar bu safar to'g'ri aytdim. Qahramonga burun kattalar, lama so'yamiz bugun. Lama go'shidan shashlik bor, kelinglar. Bugungi videoda daraja oshgani sari bizga super qilichlar beriladi. Bizning maqsadimiz esa Ender Dragonni urib, Ender Dragonning darajasini tushganidan keyin eng kuchli qilichni ko'ramiz. Hozir. Daraxt, boshqa daraxt yo'q. Birinchi darajadagi qilich biz uchun judayam qiziq. Manimcha bu bot anoni bagi. Demak, bolalar, bu yerda ikkinchi daraja turibdi bag bilan. Shuning uchun E'tiborlamaysizlar. 3 dan boshlanadi. To'xta, man sani o'ldiray, darajangni o'ynab qolaman. Kimni? Mani? Ha, sani. Birinchi. Yo. Nechta joning ketdi? Ha. Man ustidan kirish qanday bo'lar ekan, ha? Qayerga narsadan go'shtlarim bor edi mani. Ta-ta-ra, ta-ta-ta-ra. Mana qo'ygan darajamiz ustini bildik. Nechta tushdi, nechta tushdi? Ol, ol, ol. Oltita. Sani ol. Nimani? Darajani. Tushunmagan. Kam. Hali kam. Verstaga Ha, verstag. Yasaymiz. Ko'proq anavi topishimiz kerak. Bilet yo'q. Yangi sheylar yo'qdan bolalar. Sheydir qaranglar bular. Kechqurun ko'rasizlar bu sheydirda. Kechqurun boramiz, yo'qmi, Xudo biladi. Nimaga? Minecraftda kechqurun. Man Ma, Minecraftda kechqurun ketganim yo'q. Ey, qara, cho'rtib qilishga zo'r. Qarab tur, qarab tur, qarab tur. Verstagga qarab tur. Shundoq qilib. Ber seni. Otangman. Senga ovqat otaymi? Shuncha vaqt anavi Kirgan joyidan boshqa chiqarganmi? Qara. Ha. Bu nimadir qilib bagdonasini to'g'irlagan bu. Onalar gulkalaridek bo'lgan bola bilan gaplashtirdi. Onalar gulkalaridek mana onasi to'g'irladi, to'g'irladi. Do'stlar, birinchi darajaga erishganimdan keyin zo'r qilich bersa kerak. Ketdik. Mollar bor ekan, chopamizda birinchi darajaga erishamiz. Mana, ko'p. Qayergacha u xunuk qilib o'ynab yurasanmi? Birinchi daraja. Qani, O, hozir bizga yangi qilich beriladi. Qara, qara, qilich beribdi, inventarni shaqa. Oo, zo'r, bunday zo'r. Vau. Mana bu qilichni beribdi bizaga. Senga sinab ko'ramiz. Hali berdi buni. Ey, urma! Necha demak? 60. Yo'may! Nima? Man tekshirsin bo'lmaydi. Bo'ldi endi Ey, qara, uxlayveramiz. Kravating bormi? Ha. Kechasi zo'r ko'rinadi. Ertaga keyin kechasi tushsa kravatga bosaman. Olib ket o'zing kravatingni. Mazang qochiraman o'zi. Obunachilar, o'rg'in. Dragonni urish uchun portal topish kerak. Endi yana birinchi daraja bo'lishi kerak, keyin yana bitta qilich beriladi. Mana ko'mir topdim. Zo'r ishim ko'mir. Qanchaga ko'mir? Sekin. Man full damage olmadim lekin. Hı? Qilich qo'limda yana yiqilib o'lmadim lekin. Ha, shuni. Qani, Toshkentga Qoch. borgan to'g'ri. San-ku? Yo. Toshdan anavlaring yo'q, maslaha yasab. Daraxtdan yo'q. Narsa taylayman senga. Ma, daraxt ham tayladim. Olding? Ha, oldim, oldim. Tosh ham tayladim. Yetadim. Olti, redstone bor. Lapis bor. Rostdan. Bor. Rudalar yo'q ekan, shundan bilyapman. Bo'ldi bo'lmasa temir yashash kerak. Birinchi navbatda temir bo'lmasa ular. Ikkinchi daraja. To'xtanglar, hozir chiqib qo'yamiz buni. Va bizaga hozir yangi qilich beriladi. Qani? Yo'q. Yo, yangi qilich. 85 урон. Ё-моё. Mani yonimga kelgin, battar yomon yo'llaysan. Temir topuvdim. E, rostdan. Rostdan sen Endi umuman o'sha gapim tushmasdi. Oldimga tush. tushib bo'lmayapti. To'xta, man qo'shib olay, man urmasan. Qanday uramiz? Tushdi. Hammasi oldingmi? Temir nechta? Ha. Manda uchta. Yana yonishadi. Bilmaymiz, qo'li bilmaymiz. Hech bo'lmasa temir броня bilan dragonni oldiga borish kerak. E, хотя бы qo'rqmaymiz bunaqa narsa bilan ham. Debsan. To'xta, man daraja ko'paytiray, yaqin qolgan examim. Bir ikkita факел tashla, ko'mirim yo'q. Netherga bormaymizmi? Ko'mir tayladim. Ey, to'xta, temir tayladim. Kechib ketaveraman. Keyin qanday qaytib chiqasiz? Zirakchakku men. Chiqsa bo'ladi, blok ham bor. Darajaga kam qil. Va uchinchi daraja. Va bizning inventarimizda Diamond topdim, diamond. Алмазчик bor ekan, diamond. Yo'q so'z. O, bir qilich tushdimi senga? Ha, tushibdi. Qilichbas topor-ku. Diamond aslaha yasab ketamiz. Yo, daraja 4. Daraja 4 va bizda o'zi yangi qilich berilgan bo'lishi kerak. Inventarimizda Yana bir toporcha. Ё-моё! 140 урон. Boya topganlaring shumi, pastda deganlaring qani? Mana men burchakchaga mikrofon botdim. Bola, biza hech qanaqa unaqa hech kimni aldash anasi yo'q. O'zi pillager tushdi, qo'ydi. Mana hech qanaqa bu yerda aldov ham yo'q, unaqa. Kulrang burnimni o'rtaga qo'yib qasam obunachilar va o'zim topdim. Ro'za Ramazon mana oyi o'tib ketdi. Lekin O'tib baribir ketgan bo'lsa aldamaydi. mayli. Mana o'sha ro'za Ramazon oyini o'tib ketgani bo'lsa ham qasam ichib aytamizki, hech qanaqa Cheaterlik yolg'on yo'q. narsa yo'q. Cheaterlik yo'q. Кирка va bizda diamond deydi, diamond mana. Man Yo'q, bu yerda yana bor ekan. Bu Menga birinchi sakramaydi Minecraft. Yo'q. Yana bu. Ha, bu Yo'q, aa, o'sha ekan. Bizada 5-daraja уже inventarimizda paydo bo'lgan bo'lishi kerak. Olmasdan yana qo'shib Bu yoqda yana bor ekan. Qoch, qoch. Qoch, men qazib. Ol, hammasi. Man emas ekanman. Yo'q. Ha, qo'rqma. Tez kelasan. Bola, mana keldik. Tepa qilib. Buni endi olamiz. Ketmayotgan bo'lsa. 9 ta. To'rtayman, maniki. Sandachi? Ikkita. Yana topamizmi? 5-daraja qilcham bermadimi? Minecraft. Hozir ko'ramiz. Bu yo Rainbow Sword berilibdi bizaga. Ikkinchi qo'lingdan toporchani olib qo'y, katta bo'lib yotibdi. Demak, Yo. Teshikka sakra. Teshikka sakra. To'xtama, qochib olishim kerak. Bir qazib. Endi qazib bo'lmay. Endi samachani urib o'ldirish kerak. Qazib bo'lmaydi dedim. Yo'q, mana emas. Ana qazib qochdim. Ikkinchi qo'lga olib. Bedrockda алмаз kamyob hodisa. Shu burma zo'r iskarkani o'zim выживание qilsam chiqmaydi belli. Video uchun bo'lgani uchun tez chiqyapti. 18 ta. Mana senga. Nechta ketadi? Birini sherdan tepaga chiq. Tepa qorong'u bo'lib qolmadimi? Yura olyapsan? Yo, yordam beraman. To'xta. Ha, to'xta, olmos bilan iloji boricha yasaylik. Sen nagrodlik bilan patinka yasa, man ishton bilan anavi yasayman. Короче, full Chest set yasa. plate. Ha, nagrodlik bilan ishton yasasan o'ziga. Demak, tugaykan-ku. Ikkalamizga bir bo'lakdan. Sen o'ziga bitta rangi шлем solaymi endi bitta? Oyoq kiyim. Kiy. Keyin tukan shuncha ishtoyasi. Endi oyoq kiyim. Manga. Oyoq kiyim manga. Bo'ldi. Qolgani sanga. Bundan kirka yasaysan. Qilich shart emas. Bo'ldi, endi senga nima tayinlay? Oyoq kiyim. Tushmadi. Ha, yo'qolib ketdi. Ha, tushdi, tushdi. Ha. Chiqamizmi? Ha, bu Minecraftdagi eng katta kon bo'lsa chuqurlarga qara. Shuncha pastga tushdik endi. Narsa topdik kerak yetarlicha. Topolmadik. Topdik. Bola 8-daraja uchun nima hech nima bermadi. Boshi tez-tez berdi-yu narsalarni, shuning uchun anavi bo'lim загрузка bo'ldimi? Tez to'playotganimizga yoki narsa. Ketdik. Mana ovqat yo'q, o'lyapman ochlikdan. Yegani hech narsa yo'q, o'lib qolaman hozir. Nimaga? Ochman, och. Ke, pastga tush. Go'sht ber, go'sht ber, go'sht ber. Ke. O'lib, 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 o'chardim. Tushim. Tushmadim. E, ahmoq ey, deb. Keyin joning yana qaytadi. Pishirishga ham taxta yo'q. Pishir o'zing. Tezroq pishinglar, yomon ochib qoldim. Manam Voy, uchun. voy, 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 voy. Ke, chiq tez. Tez kel. Omadimiz kelib o'zi Nezerga borgandan Fortress chiqsa. Eng qiyin narsa borki bu. Nima bilasan? Ender ko'zlar. Endermenlarni o'ldirish. Bizani shunday qilishgan bo'lsa, qilmaymiz. Shunday braniya. Man topgan olmaslardan. Bolalarga baho beringlar. U bizada o'zi 10 raven va biz yangi qilishni ko'ramiz. Bu qilish zo'rligini qaranglar, voy. Voy, Yo'q. ko'rmading, man lava, lava. Nima? Lava pul, lava. Ke, uxlab olaylik. Sen man o'ldirmasam qo'rqitsan. Voy, lo'dir. Suvni qayerdan? Ne, o'tirdi. Ana yoqda suv bor-ku. Speedrunchani quramiz. To'g'ri qo'yamiz. Tayyor chidab qo'yamiz. Keyin birinchiga qo'yamiz. Mana Nezir portaliga kirdik. Mani skrinimni ko'rsanglar. Bolalar qaranglar. Ko'rasizlar. Ana bizaga juda ham ancha vaqtdan beri video olamiz, shuning uchun biz hozir videoni stop qilamiz. Fortress topgandan keyin biza Videoni qo'shamiz. Videoni qo'shamiz. Bolalar, nu keldik Fortressga, boshlang. Yo'q, boshlaymiz. Hech bo'lmasa bir qalqon yasab olish kerak edi. Seni o'ldirma. Mana uni o'lmayapti bu. Ha, endi o'lib ketdi.